Спальня si. Ikki спальня, кухня и zaldan iborat. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim. Bugungi reklamamiz Asr to'yxona ro'parasidan joylashgan ko'p qavatli uylarimizdan обзор qilib beramiz. Subsidiya dokumenti borlar uchun zo'r variantlarimiz bor. To'rtinchi, beshinchi qavatida kvartiralarimiz sotiladi. Ikki va uch xonalilar. Ikki xonalilarimiz 58 metr kvadratga ega, uch xonalilarimiz 69 va 72 metr kvadratga ega. Черновой holatda topshiriladi bu uylarimiz. Shu turishida beriladi, известка langan, montajlangan, sirtqa ayna eshiklar qo'yib beriladi va летний площадка, зеленый зона bo'ladi eshiklarimizning oldi. Subsidiya dokumenti borlar bemalol kelib, yozilib olishlari mumkin. Joyimizning soni chegaralangan, ikki xonali uy izlab yurgan mijozlarimiz uchun zo'r variant. Metr kvadrati 5 million 300 dan. Bu tomon санузел lari, bu bir zali to'rda. Mana shu известка langan va montajlangan shu turishida beriladi. Koridori uzunna. Bu koridorga uch xona qaragan. Bu tomonda bir kichkina спальня si. Lokatsiyasi zo'r место da joylashgan. Asr to'yxona ro'parasidan kirib kelasiz. Bu tomonda yana bir спальня si. Ikki спальня, кухня и zaldan iborat. Bu 72 metr kvadratlik uyimiz. Bemalol kelib yozib olishingiz mumkin. Agar siz remont qilib ber desangiz, полный евро remont qilib beramiz. Kvadrat цена si o'zgaradi. Bemalol murojaat qilaverasiz, nomerlarimizni qoldiramiz. Lokatsiyasi zo'r место da, ikki xonali, uch xonali subsidiyasi borlar uchun zo'r variant. Subsidiya dokumenti yo'qlar uchun ham sotiladigan kvartiralarimiz bor. Agar siz oldindan 15 dan 50 ga deyin to'lasangiz, sizga xohlasangiz kreditga yoki bo'lib to'lash 12 oy evaziga foizsiz, kreditsiz etib ham beramiz bu uylarimizni. Bemalol murojaat qilaverasiz, nomerlarimizni qoldiramiz.